Sizga yoshligimni ozgina gapirib bermoqchiman. Va yoshligimda 10-11 sinfligimda maktabga uxlamasam bo'lardim. Kechqurun bilan PUBG o'ynardimda maktabga uxlamay borardim. Hech bir uyimga Milliy gvardiya bilan ustozim kelib olib ketmasdan uxlab yotgan joyimdan maktabga borib, maktabda uxlardim. Kerak bo'lsa bir xil vaqtda ustozim turg'izardi. Tur, ha. Turmoqchi. Sen o'qimaysan. Maktabga kelib o'tirmaysan, uxlaysan faqat. Nima maqsading deganda turardimda universitetga o'qimoqchiman, YouTuber bo'lmoqchiman deganimda ustozim nima o'ldirimda tushunmas chunki, nima o'ldirimda kulardi. Unga ustozimga qo'shilib bir ikkita sinfdoshlarim ham kulardi. Bu narsalar meni miyamda qolib ketardi. Chunki men vaqtda yosh bo'lganman. 11-10 sinf bu bilmadim. Men o'zimdan bir yil kattalar bilan o'qiganman. 14-15 yosh vaqtlarim bo'lgan adashmasam. Mana shu narsa hayolimda qolib ketgan. Haligacha bir xil sinfdoshlarimni ko'rsam, mana shu narsani esladim. Nima hayolimda bor ekanlarim bo'ladi. Nimaga? Chunki yoshligimda noto'g'ri narsalar qilgan, noto'g'ri ishlar qilgan. Mana hozir bir ikkitasi o'qiydi, kontraktda o'qiydi. Misol uchun bu bolalarning o'zi kontraktini hech qachon qoplanmaydi. Boradi, aytadi, bu yerda kontraktga vaqt keldi, pul oladi. Erta o'qish tugatadi. O'qish tugatgandan keyin kim bo'ladi o'zi bilmaydi. Misol uchun kitobda o'qiyaptimi? Kitobdan kerakli ma'lumotni olib, miyaga